Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidullah. Bugungi videoda sotiladigan toza zotdor degan novoslarimiz, keyin nasemental shved bo'g'ozlarimiz bor, ularni novosini aytib o'tiladi. Avstriyski shvedlardan. Videoni ham oxirigacha kuzatib olinglar, dehqonchilik mollar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlab so'raymiz. Bugun hafta kuniga shanba, sanamiz 15 oktyabr 2022 yil, manzilimiz Andijon viloyati, Sharxon tumani. Saroy mahallasi o'z yaqinida telefonlashib kelaverasizlar, ko'rib turgan nomerlarni oxirida o'zlar aytib o'tdilar. Qiziqqanlarga duo qilib edilar, kasani ham tashlab qo'ylar, so'roq topib kelasizlar. Qani o'zan boshladik. Novos zotdor deganlarga, zotga deganlarga novosimiz bor, katta novosimiz, zotga ham, baqqani ham bo'laradigan, aytaveradigan javob beradigan novosimiz. Keyin hozirgi sementdan shved bo'g'ozimiz, avstriyski deydilar, shvedda. Bu endi sementdan. Bu avstriyski deydilar, bu necha oylikda kelgan deydilar bu? Preshalikda. Preshalikda kelgan. Enasi bilan bilgan ekanda. Nasıl bilmem ne Avstriyadan Avstriyadan ki yemeş Breşal'dan ki yemeş Hazır bittim oğlu bu Kota kattım Yerlerin sopa kaptı bu Ne çoğlu boğaz bu? 7 oğlu boğaz ha? Dolayısı 7 oğlu boğaz bana Taza de geldiler ki taza isteyen Birinci bir şuna kızık kan gel şuna közü dolayı Bu yiyen bana Bana kulaklarını kötü düştüler Şarpan kulak taza isteyen Avstriyadan Üstüne alışı boyunca bunların küşlü hesaplanan Eti hoş hem küşlü Bana kötü düştüler Polmona'dan diye Yerkeler hem çıkartıptı 7 oğlu boğaz Küreği boğaz mı? Endi chiqaryapti, endi chiqaryapti. 2 yosh yaqinlashyapti degan mol. Masalan, voyasi ketdi mana. Tug'ilgan payti kelibdi jonivorda. Voyasi yetti yosh kuchli. 7 oylik bo'g'oz avstriyski shvedlardan tozasidan. Mana 1 yoshlikda kelgan deb aytdik. Jonivor umumiy zo'r ekan jonivor. Endi novosimizni ko'rsatib qo'ysak, novos kuray bo'lmi? Yo'q, 13 oylik bo'lgan. 13 oylik novos. Zotga ham, baqqani ham, menimcha kuchli novozlar. Endi kattaligi bu ham katta, ozginaqa. Ozgina bo'y past ekan, lekin men adashmasam, kaltaligi ham. Buni shuvali, mana buni yushtirishni ko'p tushlar. Bularni sog'lomligida yeb ichdayib yo'q, ha? Yo'q. Sog'lom hamma yo'q joyda. Ikkalasi mana. Nuqsoni yo'q mollar, endi qonchilar anchadan beri baqilayotgan mollar bular. Kelgan mana. Nargina yerlardan ancha ko'rinib qoldi, lekin bu ozdi. Bunaqa mollar to'g'risi bozor kamdan kam bunaqa tozalar chiqadi. Keyin bunaqa xunajinlar ham kamdan kam chiqadi tayyorlari. Mana bular. Boshqacha ekan. Bu novosimiz ham simental deganlarga mana tozasidan u ham mana. Bular endi pullar necha pullar? Bo'g'oziga. Novos 24 million chiqarasiz. Mana uni 30 million chiqaradi. Kam bor-a? Qayerlik gaplashamiz. Kam bor. 24 million. 24 million novosga bo'q aytildi. Telefon qilaverasizlar, kelishtirib beriladi. 13 oylik hali bu katta bo'ladi-yon. Bo'g'ozimizga 30 million deydilar. 30 million so'm kam bor. Keling, mana olaydi, mana quyosh yaxshi ko'rinsa kerak. Telefon qilaverasizlar, 30 million so'm bo'g'ozga, 24 million so'm novosga. Donaga ham, jupga ham sotilaveradi. Alohida-alohida ham sotilaveradi. Sotilaveradi, qiziqqanlar mana. Bemalol savdolashaverasizlar, lekin mana bu o'ta kuchli jonivor. Endi vesini bilmadik, lekin katta mol, to'g'risi. Bo'ylari ham uchib ketdi, ushli bo'ylari baland, odamni ham boshlasin. Mana undan bo'y katta ekan ovozda. Qiziqqanlar, xudolarsa telefonlashib, savdolashib, medlar kasasini tashab qo'yamiz, chorva narxlar Telegramga osonroq topib kelaverasizlar. Jannavar. Bo'l boshqa narsa qilyapti. Chuchmoqni zo'naqa ekan. Mana polvonlarning orqasidan ko'rsatib berdim ovozda. Dastavkalar bormi qiziqqanlarga? Dastavka tanishmishlar bormi? O'zlab ketaveram. O'zlab ketaveradi. Olib ketaveradi. Qiziqqanlar nomlar aytib qo'yinglar. Hozirgi nomlar. 93 li. 413. 413. 07. 02 71. 02 71. Ko'rib turgan nomlarni aytib o'tildi. Telefon qilaverasizlar. Telegramlar bor. Yozsalar ham bo'ladi. Yozsa ham javob beriladi, telefon qilsanglar ham javob beriladi mana. Shunaqa mola anaqalariga zotdorlar ishqibozlariga videoni podlisa qo'yasizlar yoki nomerlarni og'zaki aytib o'rsalar, shu aytib o'rsalar, axtarib yurganlar yordam bo'ladi. 93-lik. Nomer aytildi 93-lik. Yana bitta. 413. 02 71. Yana bitta aytib qo'ydik, mana 02 71. Telegramlar bor, yozsalar ham javob beriladi. Onlar lekin toza ekan jonivorlar. Qiziqqanlar xudo xohlasa bemalol savdolashib olasizlar, tanishmishlarga ham video podlisa qo'yib olasizlar.